Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana elektrichka so'rayotgan akalarimizga elektrichka olib kelib berdik. O'sha kredit asosida Jizzax viloyatiga 1 tonnalik kabinkalik narxi 22 million so'm bo'ldi. 1.30 ga 1.80lik kuzov. Elektrichka 65 talik akkumulyator. 1800 miya, 1800 motor. Motorlar. Zad muslar juda ham baquvvat ishlangan. Elektrichka mototsiklimiz. O'sha kredit asosida oldi. Kreditga o'sha mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar. Yagona darchadan elektron to'lash parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Dostavkalarimiz bepul. Kafolati bilan beramiz. Kimga shunaqa mototsikl qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Tushunmagan joylar bo'lsa telefon orqali tushuntiramiz. Nomerlarni ekran ostida qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsalaringiz, dostavka qilib yetkazib beramiz. Haydab ko'rin qani aka mototsiklingizni. Boyagi knopkani zadniga uring, zadniga ham boshqarib ko'ring knopkani. Ha. Qanday ma'qulmi aka? Normalmi? Yaxshi kunlarga xizmat qilsin aka. Yaxshi kunlarga mana. Yangingiz bo'ladi. Rahmat sizlarga, firmalaringizga ham rahmat. Mana o'z vaqtida yetkazib olib kelib berdi. Yurgan holatda sozva nimada qabul qilib oldingiz, to'g'rimi? Yurg'izib egasiga topshirdik. Xudo xolasa. Kalta hozir